Assalomu alaykum begomiz biznesga qiziquvchilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 11-avgust 2022-yil. Chuvanchalarimizni ko'chirishni davom etyapmiz. Hozir sizlarga chuvanchalarimizning holatini qancha chiqqanini ko'rsatib o'taman. Mana bu yashillar birinchi to'la-to'la qilib go'ng solganmiz. Hozir ma'lum bir miqdorda cho'kib qolgan. Bu nimaning hisobiga? Bu chuvanchalar yish hisobiga cho'kkan bu. Üstüde su kuyularınızda preslenip, çuvancayla yegendeki bu maydalaşıp, cipsleşip çukup koladı. Çuvancaylarımız çirgini kursatıp, mutemiz. Zıç bile utvagan haması gemene. Çuvancaylar sıfatı zor. İşleştiyiz. Hammasi zich bo'lib o'tgan. Xohlasangiz buni yangi joyga ko'chirib tashlashingiz mumkin. Xohlasangiz zich joylarni sotib yuborsangiz ham bo'ladi. Mana tayyor sotuvga ham. Havolar salqinlashib ancha mo'tadil harorat boshlandi. Bu begomiz biznesini boshlash uchun, chuvanchalar boqish uchun yaxshi payt. Chuvanchalar kuzda, bahorda zo'r ko'payadigan mavsum boshlanadi. Yaxshi joylashib, yaxshi tuxum qo'yib, tez ko'payadigan davr. Bular uchun 15 gradusdan 30 gradusgacha bo'lsa, yaxshi mo'tadil harorat bo'ladi. Tez yeydi, tez ishlaydi va tez tuxum qo'yadi. Qiziquvchilarga taklif qilamiz. Shu kunlarda shu begomiz biznesini boshlab, daromadga kirishlarni qiziqqanlari shunaqa sifatli, yetilgan, haqiqiy, toza Kaliforniya chuvanchangini taklif qilamiz. O'zimiz bilgan barcha ma'lumotlari, bilimlari beramiz, sir asrorlarini o'rgatamiz. Bizda sir yashirish degan narsa yo'q. O'zimiz nima bilsak, bizdan olgan shogirdlarimizga ham o'rgatishga harakat qilamiz. Biz bilan eng yaxshi texnologiyalarni qo'llab, siz ham yaxshi natijalarga erishishingiz mumkin. Qiziqqanlar hamkorlikka taklif qilamiz. Chuvanchalarimiz sifatiga javob beramiz. Hammasi yetilgan, tuxum qo'yib turgan chuvanchalar. Hammasi belgi belvoq baylab, semirib, yog' bosgan sifatli chuvanchalarni taklif qilamiz. Sotuv usullarimiz kvadrat va kiloga sotamiz. Xohlasangiz kilo oling, xohlasangiz kvadrat oling. Ikkalasini ham yutkizmaysiz. Kimga qanaqa qulay bo'lsa, shu ko'rinishda olsa bo'ladi. Begomiz biznesi O'zbekistonda rivojlanib bormoqda, ko'pchilik qiziqish bildirmoqda. Ayniqsa buni fermerlar, yeri borlar, mol boqadigan, o'zidan go'ng chiqadigan odamlar buni qilsa, ancha foydasi bor, chunki chiqqan mahsulot yeri bo'lsa yeriga soladi dehqonchiligiga. Agar moli bo'lsa molidan chiqqan go'ngini chuvanchang yedirib begomiz ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bo'ladi. Taklif qilamiz. Shunaqa mol fermasi bor, katta yerlari bor fermerlarga, dehqonlarga, shu ishga qiziqqan tadbirkorlarga taklif qilamiz. Biz qo'limizdan kelgan hamma yordamni beramiz. Yaqin o'rtadan olsangiz, o'zimiz tuman, o'zimiz viloyatdan olsangiz, tez-tez borib xabar olib turib hamkorlikda ishlaymiz. Agar katta miqdorda, katta partiyada olsangiz ham, uzoqda bo'lsangiz ham, vodiydan tashqarida, vohada bo'lsangiz ham, hech bo'lmasa bir oyda bir, ikki oyda bir nazorat qilishga harakat qilamiz. Qiziqqanlarga shunaqa barakali biznes taklif qilamiz. Bu begomiz biznesi yaxshi tomoni, bir marta boshda chuvanchang uchun pul tikasiz. Shu bilan u chuvanchang ko'payib, sizga daromad keltiradi. Rasxodni bir marta boshda qilasiz. Undan oldiga go'ngni yetkazib bersangiz, joyi vaqtida tayyorlab bersangiz, suvini quyib tursangiz bo'ldi. Ortiqcha rasxod qilmaysiz. Bir marta chuvanchangga pul tikasiz xolos. Yaxshi texnologiyasini o'rganib, yaxshi mehnat qilib, yaxshi niyatda ish boshlasangiz,
Çoğunçalığınız tez müddatte kupayıp sizge bir egomuz işlap çıkaradı ve çoğunçalığı uzun masası ham kupayışı mümkün. Geleceği bor. Berekeli biznes. Bu biznesi bankrotlik yok. 0% getirdik bankrotlik. Çünkü bu ısıkı hamçı demli, soğukı hamçı demli canzot. Bunun kasal düşmeydi. Hazır geçe çoğunçen kasal anıqlanmagan. Sizden vaxtı da karabunu kısanız buldu. Su bunu vaxtı da beresiz. 70% 80% nemligini tamlanıp durasız. Ve azıqasını vaxtı da verip durasız. Bu canzot, bu çoğunçe açıqası ölmeydi. Uzunumuzu tecrübeden utgan. 2 ay 3 ay ovqatsiz ham ulmagan, lekin suvsiz uladi. Bunga namlik birinchi o'rinda kerak. Namligini vaqtida berib, vaqtida oziq-ovqatni yetkazib tursangiz, ular tuxum qo'yib tez ko'payadigan barakali jonzot. Qiziqqanlar hamkorlikka taklif qilamiz. Hali ham bu biznesni boshlamay o'ylanib yurganlarga maslahat beramiz. Tezlik bilan shu kunlarda bu biznesni boshlash kerak. Kuz mavsumi begomus biznesi boshlash uchun eng yaxshi mavsumlardan biri. Chunki hava mo'tadil bo'lganligi uchun cho'anchaklar yaxshi rivojlanadi va yaxshi yangi joyga o'rganadi. Siz ham shunaqa sifatli go'ng olib, chiroyli joy tayyorlab ish boshlasangiz yaxshi niyatda Xudo xolisa barakasini beradi. Qiziqqanlarga maslahat beramiz. Begomus biznesini biz bilan boshlashingizni qiziqqanlari hammani hamkorlikka taklif qilamiz. Yangi videolar chiqish davom etamiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlashingizni so'raymiz. Chunki shu bosgan likingiz tufayli ko'pchilikka tarqalishiga va ko'pchilik shu biznes qiziqishiga sabab bo'ladi. Kanalda yangilar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Shu biznesga qiziqqan ma'lumotlar berishda davom etamiz. Xayr, salomat bo'ling.